Ronaldo nemisiga tayinib Messi bilan baslashadigan Messi degan talant egisi, tug'ma bir talant egisi. Ronaldo degan nayt bir japaliq mashq bilan o'zini shunday kuchlantirib, ashundaq saviyaga yetgan xolos. Mana bu Yibu zotning farqili chilan turib otning degan bu maydonda Yibuning Cristiano Ronaldo degan bir bahsi. Unda bo'lsa Ronaldoning ko'zga ilmagan mushundaq bir po'chi Yibunimi olqishlab çavaq çaldırıp atkan musabaqa, zadi qandaq musabaqa. Ronaldo bu musabaqa zat nemish qilaldi. Bazman qiz qilgan do'stlar meni go'nji qilib, bir dalax yurak berib, filmning davomini qatnashganlar. 2013-yildagi musobaqa faslida qarsak, bu vaqtdagi Ibrahimovich 35 metr yiroqlikdan bir davgun top urib, ajoyib chiroyli dunyo tarixidagi hatto eng yiroqdan urilgan davgun mushugu nayt yaxshi ifade ko'rsatgan. Uning ustiga shu yili yana o'zining bu ifodasi bilan 47 top kirdirib, bu yerga Lewandowski, Messi, Ribery qatorliq danglik topchilar bilan birlikda 2 nomerlik top urish mashinasi degan safga tizilgan. Biroq shu yillik oltin top mukofotini taqdish murosimiga bu yerga Yibu berishni qattiq rad qilgandan bormayman bo'ldi ekan. Birinchidan o'zining erisholmaydiganligini uqdi. Ikkinchi eng muhim sabab bu yil oltin top mukofotiga erishilgani 69 top urgan Cristiano Ronaldo. Yibuninki bu pastda o'ltirib, bu Ronaldoning pochi lonqlag'ini qattiq ko'gisi yo'qchu. Shunga berishni rad qilgan. Hamda bu Ronaldo bilan Yibu ikkisiga urushib qolmabdi-ku bu misol, lekin bu yer Yibu Ronaldoni mushunday qancha yoqtirib ketmaydi ekan. Yana bu yerga ko'pchilikning Yibuning 3-nomerlik odam deyishida nayt bizarka. Yana demakchi Ronaldo bilan Messining davri Yibu bu yerga 3-nomerlik odam deb atadi. Bu meni zanglik qilgani deb biladigan bu. Nima meylo davrga men navod Xuangma deb qolgan bo'lsam, aran 69 top uribdi, men 100 top urib atdim Xuangmaning hujumchisiman deb qolgan bo'lsam deb manda bo'tdi. Sizlar deb biqinglar Navad Ibrahimovich shu 2013-yili Xanjamayt Madrid komandasining o'tir hujumchisi bo'lib qolsa 100 top ura olammi? Yoki Ronaldodan ko'p top urib olammi bu yerda Ronaldoning izg'imi shu qolsa. Shuni bilan bu pulni aytib uzoq qolmay, bu yerga Shvetsiya bilan Portugaliyaning bir maydon uchirishi. Ya'ni Cristiano Ronaldo bilan bu yerga Ibrahimovich ikki komandani boshlab, dunyo lonqus futbol musobaqasining tanlash musobaqasida bir maydon uchirishidir. Endi bu musobaqa har ikki yil komanda uchun intayin muhim. Mush vaqtning o'zida musobaqa boshlanishdan burun Ibrahimovich u Ronaldo degan faqat shu Xuangmadli Cristiano Ronaldo bo'laydi. Uningdan boshqada tayinliq, lekin men har qanday yerda ajoyib yomon topchi. Bugun men mana shu Ronaldoning shamini yig'ib, uyiga o'z qo'lim bilan uzatib qo'yman deb bo'tgan. Endi Yibuning mashtaq deyishga musobaqa boshlanib uzoq o'tmaylar bu yerga Ronaldo bir top urib oldingi maydonda Portugaliyani ustunlikka yiqildi. Biroq musobaqa degan 90 minut, tushunami? Keyingi maydonda 68 minut bo'lgan vaqtimizda bu yerga Yibu yuqori bir kalı top bilan musobaqa natijasini tanglashtirdi. Endi bu musobaqa qarsak haqiqatan Ronaldoning davlat komandasida Xanjamayt Madrid komandasida buning yaxshi yordamchilari yo'q. Uningizga bu yerga Ronaldo hujum tashkilligini qarsak Shvetsiya komandasi qoida xiloflik qildi. Biroq bu yerga Sampaya Ronaldoni va bir jonboylikma qopqina yalgan yetibamaya xushqimiya bo'ldi deb qo'pqizatdi. Endi yana uzoq o'tmay Shvetsiya hujum tashkillab bu yerga Portugaliya yendiki bir qoida qilib qilgan vaqtning o'zida bo'lsa darhol sariq kart berib bu yerga Yibuga yaxshi nuqtadan bir dona erkin top Reycho'dan birini qo'yib turdi. Ibrahimovichning texnikasi, javfasini bilamiz. Bu qachonmi bundaq bir yaxshi fursatni qo'ldan berib qo'ysin. Uning ustiga Ronaldo qarshi turib atgan vaqtma u. Shuni bilan Yibu bu topni chiroyli kirdirib, musobaqa natijasini 2-1 qildi. Endi vaqt qistab qoldi. Bu vaqtda burun 72 minut to'p bo'lgan vaqt. Butkul Portugaliya bastonlari va Portugaliya topchilari turib to'xta deb umidsizlik patqilga petib qoladi deganda Ronaldo nima qilyapti? Oyoq degan vashchiga xuddi Rambodek tayyorlik qilib, endi mening o'tirib chiqadigan vaqtim keldi. Qisos olaman deb qoyitlardan o'tirib chiqdi. Qarsak Ronaldo dahshatli tiz suratda besib kirib, chiroyli bir top urdi. Yibuga qarab qo'ydi. Musobaqa natijasi tanglashdi. Bu topni urib, yana 2 minut vaqt o'tmayla Ronaldo mudofiani besib o'tib, Vartaning eg'ini tuttirib, chiroyli yana bir topni urdi. Musobaqa natijasi 3-2. Portugaliya komandasi ustunlikni egallaydi. Endi bu yerga Ronaldomi Mavzu Shifa 3 urdi, Yibu 2 o'zining Yibudan ustun ekanligini isbotladi. Yibu bu topni ko'rib ajoyib chiroyli chavoq jeb ketdi. Haqiqiy qoyiluli amal yo'q-ki sana ras yaman kensa bir kazanlik qilma deydi. Mana bu Cristiano Ronaldo.
boshqalar zanglik qildigan, mazaq qildigan, ko'z gilmaydigan, bu har qanday o'zining ko'z gilmaydigan zanglik qildigan masalalarga og'iz fushatmaydi. Amaliy harakat orqali mushundaq javob berib kelgan. Endi biroq oxirida bu yerga Ronaldoning yibu qo'ygan bahsini bir anglab yiqinglar. Fantastic player, compete with Abramovich.